Xiva shahrining Ichanqala davlat muzeyi qo'riqxonasiga kiriladigan qadimiy darvozalariga turniketlar o'rnatildi. Endilikda Ichanqalaga 10 ming so'm to'lab kirish lozim bo'ladi. Muzey qo'riqxonasi rahbariyati sayyohlikdan tushumni oshirish maqsadida Ichanqalaga kirishni pullik qilishganini aytishadi. Lekin shaharning tarixiy qismida yashayotgan aholiga bu noqulayliklar tug'dirmoqda. Tafsilotlar bilan Hurmat Bobojon. Xivaning Ichanqala qismida yashovchi 69 yoshli Jumanazorota Ozodlik bilan suhbatda darvozalarga turniketlar o'rnatilishi uning uchun ancha qimmatga tushayotganini aytadi. Ichanqala shahrida ota darvoza kirish 10 ming so'm. Undan keyin mechit yonida palon darvozada ham bor, u ham 10 ming so'm, kompyuter ham qo'yilgan shuriladi. Mechitda boraman, namozga boraman, kiritmizlar ham chiqarmizlar. Shu Ichanqalada yashaydi dollar ham shu yoki ota darvoza tarafdan kirib chiqdi bir amallab o'g'rim-do'g'rim kirib yubdilar. Lekin bu to'g'ri gamidagi Ichanqala mechiti xalqlar 10 mingni bir 10 mingni to'lab bilan kirsa u qiyin gap. Uni bir 13 dona muzey bor edi Ichanqala ichinda 13 dona. Shu 13 dona yoki muzeyga uni aylanish uchun ham 50 ming so'm to'lash kerak bo'lsan. Uni pulam oddiylar, kirish puli 10 ming so'm. Xivalik talaba Ravshanbek esa 10 ming so'm to'lamaslik uchun Ichanqala ichidagi uyga aylanma yo'llar bilan borishga majbur bo'layotganini aytadi. Orqa tarafdan bepul kirsa bo'ladi, lekin uzoqroq. Ota darvozadan o'tsa pul to'lash kerak. 25 ming so'mlik bilet ham bor ekan. 25 ming so'm to'lab kirsangiz, muzeylar bepul. Biz Ichanqalada yashaydiganlar uchun qiyin bo'lyapti. Uyimizga kirishimizni endi pullik qilib qo'yishdi, deydi Ravshanbek. Xivaning Ichanqala davlat muzeyi qo'riqxonasi rahbariyati vakillaridan biri sayyohlik sohasidan tushumni oshirish uchun darvozalarga turniketlar o'rnatilib, ochiq osmon ostidagi muzey sanalgan qalaga kirishni pullik qilishganini aytadi. Turniket o'rnatiladi. Pul tushumlari uchun 10 ming so'mmi bir kirish? Shuning buyruq bo'ldi-ku, shuning. Pulni keladi o'ldi. Endi bu Ichanqalada yashaydiganlar nechki oladi? Xiva yaqinida ko'p qavatli zamonaviy uylar qurilib, shaharning tarixiy qismida yashayotgan aholi bosqichma-bosqich shu yerga ko'chirilish haqida gap-so'zlar tarqalgan edi. Lekin Xiva Ichanqala muzey qo'riqxonasi ilmiy kotibi Dilmurod Bobojonov shaharning tarixiy qismi bo'lgan Ichanqalada azaldan istiqomat qilib kelayotgan aholi ko'chirilmasligini bildirgan. Xiva 1968 yili Markaziy Osiyoda birinchi marta UNESCO'ning umumjahon madaniy merosi ro'yxatiga odamlar tarixiy izchillikda uzluksiz yashaydigan qadimiy shahar sifatida kiritilgan edi.